Alo, salom aleykum, hurmatli teltaboshibin o'rtoqlar. Mana yurtim jamoli mahallasi Jartepa qishlog'iga zamon televideniyasi keladi. Fuqarolarning muammolari, kamchiliklarini batafsil o'rganadi. Mana qurilayotgan yangi bog'chalarni, bolalar bog'chasini ham amalga oshirish yo'llarini ko'radi deb bizlarni taklif qiluvdi. Shuncha aholi, shuncha fuqarolar hozir qiynalib, mana bu yerda issiqlik kunida kutib o'tiribdi. Ekologiya bo'yicha ham chaqirgandik, ekologiya ham yana o'sha va'dabozliklari, safsatabozliklarni qilib ketishdi. Qilamiz, bajaramiz. Lekin amalda hech qanaqa natija, choralar ko'rilmayapti, yechim topilmayapti muammolarimizga. Xalqni aldab nima qiladi? Zamon televideniyasi kelmasa, boshqa kanallar yo ko'rsatuvlarga olish jarayonlari aks ettirilmasa, xalqni dardini tinglashga mutasaddi rahbarlar beparvolik qilsa, hokimiyatdan chaqirsak mutasaddi rahbarlarni, ular ham va'dalarini berib quruq ketadi. Manaka ahvolimiz. Mana ekologiya bo'yicha, mana g'isht zavodlardan chiqayotgan tutunlar, inson salomatligi uchun zararli bo'lgan kuchli zararlanish, mana bu zaharlanishlar hammasi g'isht zavodlardan chiqyapti. Manaka aholini noroziliklariga barham berib, muammolar kamchiligini yechim topishiga kim javob beradi?